Marjima sho'rva. Zulfiyaxon. Mana mana. Qani, qani, qani. Voy. Qani. Voy, asal. Qani, qani. Oy, o'xshavat. Пятка qo'yishdi. Zulfiya. Ay, ana. Mama. Mama. Турецкий sho'rpacha, marjimak. Mama, bachi. Oh, oh, oh. Qani, qani, qani. Ah, ah, qani. Voy. Voy, mashalloh. Zulfiyaxon umri bugun Zulfiyaxon 7 oylik bo'ldi. Ha, asalim, Zulfiya. Asalcha, shakarcha. 7 oylik bo'ldi Zulfiyaxon. Ha, mashalloh, mashalloh. Asali. O, yoqdi ha. Ah, oh, oh, oh. Shunaqa ko'p harakat qiladiki, ariqlabdi. Ariqladi. Bu ikkinchi marta nimada hozir? Bir marta kartoshka pyure yedi. Bugun marjimak sho'rvasi yeyapti. Asalim. Endi asosda ovqatga aralashtiramizda. Ay, jonim. Zulfiyaxon, qani? Ay, asalcha. Oh, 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 mashalloh. Aha, mana, mana, mana marjimak sho'rva. Zulfiyaxon. Mana, mana. Qani, qani, qani. Voy. Qani. Voy, asal. Qani, qani. Oy, o'xshavat. Пятка qo'yishdi. Zulfiya. Ay, ana. Mama. Mama. Турецкий sho'rpacha, marjimak. Mama, bachi. Oh, oh, oh. Qani, qani, qani. Ah, ah, qani. Voy. Voy, mashalloh. Zulfiyaxon umri bugun Zulfiyaxon 7 oylik bo'ldi. Ha, asalim, Zulfiya. Asalcha, shakarcha. 7 oylik bo'ldi Zulfiyaxon. Ha, mashalloh, mashalloh. Asali. O, yoqdi ha. Ah, oh, oh, oh. Shunaqa ko'p harakat qiladiki, ariqlabdi. Ariqladi. Bu ikkinchi marta nimada hozir? Bir marta kartoshka pyure yedi. Bugun marjimak sho'rvasi yeyapti.